Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Vodiyabzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz Andijonda Jalaquduq tumaniga yetib keldik. Sizlarga bo'lsa sizlarga oldingi videolarimizda va'da bergan edik. Shunaqa uylarning tomlariga ham va shunaqangi katta obyektlarda ham 25 metrgacha ustunsiz shaklda shunaqa tomlar yopib berishatgan ustakalarimiz kontender materialdan. Xudo xolasa video davomida buni 1 kvadrat metrni necha puldan tushadi va qayerlarga borib xizmat ko'rsatishadi va telefon raqamlari bilan birga sizlarga ma'lumotlarni qoldiramiz. Xudo xolasa xizmatlar bo'lsa bemalol zakaz bersanglar bo'lar. Bo'lsa biz boshladik. Sakashmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Charchamayman. Aka, bu joy haqida bir necha ma'lumot berib o'tsangiz, bu Andijonda Jalaquduq tumani. Sentr atrofi. Razmeri necha bu joy? Bu joyimiz razmeri 20 metrga 80 metr bez üstü. 80 metr uzunligida eniga 20 metr ustunsiz. Bez üstü. 20 metr ustunsiz qilingan. Ustun hamma narsa o'zimizdan bo'lgan. Ya'ni bu joyga yer bersa, pul bersa bo'ldi. Ha, yer bilan pul bersa, quruq joyga qilib beramiz. Devorli bo'lsa ham qilib beraveramiz. Qarsi yo'q. Bu ko'chaga servis panel bo'ladi-da, shuning uchun ustunlik qilib berayin dedim. Shu vigilni tushdi uy egasiga. Ustunlar to'rttali qilib, chiroyli qilib 7 metrdan bo'ldi ustunlarimiz. Ha, 7 metrdan balandligi. Balandligi 7 metr bo'ldi. Ustunlar har bir oralig'i 6 metrdan. Bu yer 6 metr. Mana qo'yilgan sasimiz 3 metrdan. 3 metrga bittadan qo'yiladi. Ustiga bitta ferma tushadi, o'rtaga bitta tushadi. Ha. Qo'ymi hamma narsa. Qalinligi nechidan bo'ldi shunda hozir aka? Qalinligi buradagi 4 mm. Shivillari bo'ladi kontenerda. Hali ham qalin joydan oldi. Qalin joy polligidan bo'ladi. Polligidan. Tepasida firmamiz, tay tepasi 6'ga 6 bo'ladi. 11 metr, 11 yarim metr splashlik bo'ladi. 11 yarim metr splashlik. Hozir bitta ulanadi. 20 metr ustunsiz-ku. Mustahkamligi misol qor ko'p yog'ib bo'lganda qolmaydimi? Dorimiz ko'p qilganmiz, 2-3 yil oldin ham qilganmiz. Chidab berib turib Toshkentda, Qibraylarda qilganmiz. Ya'ni turishiga. Nafaqat bunaqa binolar, balki uyda tomlarga ham qilib beraverasizlar-a? Ha, uyda tomlar, skelet, zavodlar, qanaqa 25 metrgacha xudo xolasi bez ustun qilib. Shunaqa materiallardan qilib beramiz. Qilib beraveramiz. Kraski, praski hamma narsa ichida tunkasini olib beradi, qatir beradi. Tunka, ha, tunkasini qatir berish xizmati ham bepul, faqat tunkasini olib beradi. Tunkasini olib beradi. Tushunarli? Qatir berish. Uylar tomiga deganimiz mana shunaqa ham bo'laveradi? Ha, shunaqalar ham bo'laveradi. Misol, bular ham arzon tushar ekan. Kvadrat metri. Mana shu kvadrat 100 mingdan aylanadi. 1 kvadrat metri 100 ming so'mda, 100 kvadrat bo'lsa 10 million so'm. Ya bu yoqda bo'lar ekan. Hali mana zo'r. Aka, endi narxiga keladigan bo'lsak, mana shu joyda misol 1 kvadrat metrini necha puldan qilgansizlar? Bu joyda 1 kvadrat metrini 250 mingdan tushdi. 250 ming so'm hisob kitob qilinganda 1 kvadrat metr shunaqadan tushdi. 250 ming so'mda hisob kitob qilinganda bu joyda 1 kvadrat metr shundan tushdi. Buni ichida ustuni, tepasi, xorisi, firmasi, tepa rekalari hamma narsa o'zimizda. Rekasi ham ichida temir reka, temir reka. Temir reka ham katta rekadan 6'ga 6 bo'ladi bular. 6'ga. Hali ko'rsataman. Bo'ldi, bu yoqqa o'tib ko'rsataman. Xudo xolisa. Keyin buni o'zingizlar yopib berasizlar tomini. Tom yopganda ham o'tarsiz chaqirsangiz, bitta rolik qilamiz. Ha, tom yopganda xudo xolisa 1-2 kunda chaqiramiz. Tomini ham tunigan olib beradi dedimi? Buni ham tunigan olib beradi, ichida yopib beramiz. 250 mingni ichida. 250 ming ichida qilib beriladi. Qayerlarga borib xizmat ko'rsatasizlar aka? O'zbekistonning 12 ta viloyatiga borib xizmat ko'rsatamiz, ko'rsatib kelyapmiz xudo xolisa. Chet davlatlargacha, Qirg'iziston, Qozog'istonlarga. Qirg'izlarga ham, Qozog'larga ham o'tamiz. O'tyapsizlar-a o'zi? O'tyapmiz xudo xolisa. Endi niyat ham bor, hali o'tmadi-yu, lekin zakazlar bo'lsa qilaveramiz. Bilinaveradi. Hozir aka, demak, shunaqadan tushsa, nafaqat bunaqa binolar, hamma har qanday bino, skeletlar tomini olib berasizlar. Skelet hamma narsa. Arena qilib berdingiz, arena qilib berasizlar. Ya'ni teplitsa qilib berdingiz, teplitsa qilib berasizlar. Mana shu kontener material nimaga ishlatsa hammasini ko'rsatasiz. Tushunarli. Toshkentda obunachilarimiz ko'p, o'tgan safar video chiqarganimizda so'ragan edi. Skeletlarda va o'z tomiga, uylar tomiga ham qildirmoqchi ekan. Uylar tomiga aka, eng ma'quli zo'r narx necha puldan tushadi? Masalan, loy bosadigan holatga kvadratdagi 100 mingdan 180 mingga tushadi. Tanlaydi xohlaganini, to'g'ri. Endi bu narsalarimiz kvadrati 150 mingdan boshlanadi. Bu yer. Ha, bular. Bular ha? 450 minggacha bo'ladi. 450 minggacha davom etadi. Ya'ni bundan ham mustahkam, bundan ham kattaroq bo'lsa bo'ladi. Bundan ham kattaroq. Endi 25 metrlar deydi. Tay tomoni shotli bo'ladi. Mashinadan tagi tomonlari shotli bo'lganda u material ko'proq yetib qoladi. Ha. Shuni hisobga qilmaydi. Uslini ko'proq bo'ladi. Shunda qimmatroq aylanadi.
Tushunarli. Mana shu joy endi necha pulga tushyapti bu yerda joy egasiga? O'sha. Bu joy egasiga 400 millionga tushyapti. 400 millionga tunkadan tashqari. Tunkasidan tashqari tunkasi yop beramiz. Yop berasiz-da, endi tunkasini ham olasan ikkita bir 100 million bo'ladi-da, tunkasi ham. 100 million bo'lsa 500 millionga mana shu joy joy egasiga tom yopib tayyor holatga kelar ekan-da. Endi bu joyda nima qilsa bo'ladi endi? Nimaga mo'ljallaganmiz? Bu joyda endi joy kelganlar katta sikrat qilsa bo'ladi. Zavodga ham aytaveradi. Hamma narsasiga bozorcha qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bozorchaga ham chiqaveradi endi. Bozorcha qilib qo'ysa ham bo'ladi. Hani qurilish bozor qilib qo'ysa ham bo'ladi-da. Mana shunaqa telefon raqamlar ekranda qoldiramiz. Ustakamiz mana shu o'zingizlar bilingan telefon qilsanglar, o'zi bilan gaplashib, dagovorda qilib, binosini misol rasmini tashlasa hisob kitobini qilib beraverasiz rasmlar bilan. Bormasdan oldin dagovorni qilib beramiz. Dagovor. Hani ovora bo'lib, yo'q-yo'qdan emas. Bor yurish kerak emas. Dagovorni qilib beramiz. Ma'qul kelsa qilib beramiz. O'zingizlar Andijonda Asaka tumanida. Qoratepasida. Qoratepasida. Bu rekasi mana shu tunkadan oldin qatr chiqiladi-ku. Bu tunkadan oldin qatrlangan rekasi 3 metrga qo'yiladi. Qalinligi rost mana 2.2 degan mashi bo'ladi. Rost mana 2.2 emas. Kontinent orqa tomonidan chiqadi. Bu to'plab turib bitta chiqaramiz-da. Tushunarli. Hozir bular rekasi ochib qo'yib qo'yilgan, endi tunka kelsa rekalarni ham qatirish boshlanar ekan-da. Krasiya qilib qatirlar, rekalarni ham krasiya qilinadi. Hammasi krasiya qilib, ketepaga olib, svaliya qilib, keyin tunga qatirlar. Samiradan o'zingizlardan ekan-da? Yo, samiradan zo'b beradi. Ha, samiradan zo'b beradi. Samiradan zo'b beradi. Kraskasi ichida ekan. Tunikaga nima ketsa olib beradi, qatir berish o'zingizdan. Qatir berish o'zingizlardan. Slif plif. O'zingizlarning materiallaringizda, ya'ni kraska praskalariga o'zingizlar javob berasiz-da. Kraskalar bilan billa. Ekran xizmatlarichi. Kran xizmatlari ham o'zimizda. O'zingizlar. O'zingizlar olib kelib, o'zingizlar kranni qo'yiladi bu joyda, to'g'rimi? Bu besh kran ishlab bo'lmaydi, lekin bular stullar ham hammasi kranda qo'yildi bular. Kranda qo'yilgan. Xudo xolasi bunga 1.5 oy vaqt ketdi. Shukr. 1.5 oy? Ha. 1.5 oy vaqt ketdi. Mana bitoni ham bitta aytib qo'yaylik-da. Usulligi mustahkamligini. Har birtasiga uni qo'yilganda, to'g'rimi? Chakladdan qo'yilgan 8li listdan kesib 50 kelli qilib, mana ustiga 40 40. Chakladdan qilib, tumba qo'yilib qo'yildi. Xudo xolasi. Mustahkam bitonlar qo'yilgan. Mustahkam. Mustahkam, mustahkam. Gap yo'q.